Akaxon mohiy bering, yurtimnikidan. Ma. Mana o'zidachi. Ha bo'ldi aka. Qaytimiga mana undan olib olyapman. No, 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 no. Nima deyapsiz, do'mbon? Puldan muammo yo'q. Hozir telefon qo'yaman. Qayerdan olding? Nima ishing bor? Menga ber. Bermayman, sotaman. Nechi pul sotasan? 100 ming. Yastig'imni tagidagi pensamni kim oldi? Mana akajon. Chotga chiqdi. Xush kelibsan. Gap yo'q usta aka. Mana rahmat, sog' bo'ling. Pulingni solib bersangchi. San bilan bizni o'rtamizda qolib ketamidi? Ha, bir oyga surishga ketamiz. Rahmat aka. Ha, birinchiga qalaysan? Bu kuni sochingni olib qo'yarim, esladingmi? Ha, aka. O'shanga poni bak benzin qo'yib yubor. 95. Dada chang'a ketgan bo'lsangiz, podvaldan muzdekkina kompot ochib berardim. Yo, o'g'ilda qishda ichamiz kompotni. Qish qachon keladi? Ha, havo soviganda keladi. Havo soviganmi man qachon bilaman? Havo sovigani shu kurtka, shapka kiyib olgan bo'lasiz, o'sha yerdan bilasiz. Dada? Dada endi ichamizmi? E, kartaga pul tushmabdi. San to'lab yuborgin, tushib bilan man senga yechib beraman. Yo, aka man pulim yirtiq edi-da. Yirtiq pul olishmasa kerak, to'g'rimi? Bo'ldi, qo'yaver, kartaga pul tushdi. Aka, qorin rasadan bo'lyapti. Hazm qiladigan biror yaxshi suvingiz bormi? Borda, mana yangi keldi. Sayirmi, Gruziyani suvi. O'zim ham ovqatlangandan keyin bitta ichib yuboryapman, вообще mazza qilyapman. Zo'r ekan mana shu. Ha, aka menga ham shu suvdan bering. Yo'q, puling yirtiq ekan, va butun pulni olib kel. Jahon aka, bo'lmasam siz to'lab turing, yamab beraman. Uka, plasimda pul yirtiq edi. Yirtiq pul olishmaydi bular. Kecha sensiz yotolmam, seni boshdan otolman, nishon gelmedi. Oshga erinmaysan mabodo. Nimaga? iPhone 7 chiqibdi-yu. Hali olganim yo'q. Yo, baba olasizmi o'shani? Ha? O'shanda erinmay qo'yaverasiz. Siz nimadir olasizmi deb, men 3 kundan beri hech narsa yeganim yo'q. Ha, bo'pti, yur, shunaqa bo'lgan bo'lsa. Ketdik. Bir kishilik osh nechi pul o'zi? Bizda choy, to'rdan bir non, salat va shu bir kishilik osh xizmati ichida 20 ming so'm. Aka 2000 dollarlik telefonga 20 minglik osh olib bermasangiz kerak, o'rtoqlarimni chaqiraman. Ha, bo'ldi, sen o'rtog'ingni chaqirib turavergin, men oshga qalaycha yetammikin? Balla qalay mazza oldilaringmi? Akaxon qarab boring, nechi pul bo'ldi? 120 ming bo'ldi. O, akam to'lab yuboradilar. Qani aka? Hozir, hozir. Qara chqon taxtani tagida basmikan aka. Aka, prikol qilmang. O'zi sanlar shunaqasan. Yeb olasan ovqatni, keyin pulingni oqtarasan, akangni oqtarasan. Taronningni hamma yo'qsizlar yo'q. Dadajon, bizga boshqa xizmat yo'qmi? O'sha aytganlarni qilib qo'ysiz bo'ldi, o'g'il to'y, boravering. Xo'p, bo'ladi. O'zi o'ltamat, bakichi. Nima man, sultamatmanmi? Ha, 35 ga kirib uylanmagandan keyin nima bo'lasan? So'ltamat bo'lasan-da. Qachon uylanasan? Ha, endi qiz oqtaryapmiz, endi uylanamizda. Yuraver mana shunaqa. O'g'il to'yda uylayapman. Ertadan keyin to'y, kir to'yga. Qo'ysiz, hali kichkina-yu. U kichkina emas. San ho'kizsan. O'zi o'y tengqurlar uylanyapti. Lutfulla aka. Ha aka, kelavering, dadam yo'q edilar. Ye, sen rostdan uylandingmi? Ha, da, dadam aytmadilarmi? Aytuvdilar, ishonmabman-da. To'ydan keyin qalay endi hayot, kuyov bola? Vashshe zo'r. Ertalab turishingizga hamma narsa tayyor. Ko'chadan kelishingizga issiqqina ovqatlar tayyor. Shunday paypaqda yechib, o'tib uxlab yuborar ekansiz. Hech kim indamas ekan. Uyda erkagi siz bo'lar ekansiz, boshlig'i siz bo'lar ekansiz. Tushunyapsizmi aka shuni? Mazza ekanda. Yo'q, uka, sokdan ichasanmi? Biz sok ichadigan yoshdan o'tganmiz aka. Kartoshkamiz tayyor, begim. Hop.